Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan yana siz bilgan va kutgan kanal turfolam. TRT axborot agentligining 1-aprel kungi bergan ma'lumotlarga ishonadigan bo'lsak, diqqat qiling. Ukraina hukumatı ilk bor o'zining Kharkiv viloyatini to'liq qo'ldan berganini va uning nazoratini 2-aprel kunidan boshlab Rossiya qurolli kuchlari qo'lida ekanini rasman tan olgan va o'zining bu bayonot soyasida Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Mariupol shahrining kelajakdagi taqdiri haqida to'xtalib, uni ilgarigi Mariupolga aylanishi uchun endi kamida 10 milliard dollar kerak bo'lishini ma'lum qilgan. Reuters agentligining 2-aprel kungi xabarlariga qaraganda esa, Yevropa mamlakatlari 2-aprel kunidan boshlab rasman Ukrainaga kimyoviy, biologik va yadroviy hujum bo'lganda ishlatiladigan tibbiy jihozlar va preparatlar yetkazib berishni yo'lga qo'yadi. Bundan shunday xulosaga kelish mumkinki, Reutersning ma'lum qilishicha, Rossiya Ukrainaga baribir biologik va kimyoviy hamda yadroviy qurol ishlatishi mumkin. Ukraina milliy mudofaasi kotibi sanalgan Aleksey Danilovni 1-aprel kuni bo'lib o'tgan brifingda aytganlariga ishonadigan bo'lsak, Ukraina allaqachon o'zini o'nglab olib, Rossiyaga hujumga o'tgan va bunday hujumlarning namunasi sifatida u Belgrad shahridagi neft saqlash omborida sodir bo'lgan portlashni ko'rsatgan. Interfax'ning ma'lumotlariga ko'ra, Belgrad shahriga hujum haqiqatan Ukraina havo kuchlariga qarashli vertolyotlar tomonidan amalga oshirilgan. Rasmiy Kreml aynan shu Belgraddagi portlash bilan bog'liq bayonotiga yuzlanadigan bo'lsak, avia hujum natijasida qurbonlar yo'q va hodisaga yaqin hududlar xavf ostida emas. Eng qiziq tomoni shundaki, Belgrad shahri Rossiyaning Ukraina bilan chegaradosh bo'lgan shahri bo'lib, ularning orasidagi masofa umumiy 40 kilometrni tashkil qiladi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Dietasiz va zararsiz ozishni istaydiganlar diqqatiga Belite mahsulotini tavsiya qilamiz. Belite bir kursda 20 kilogrammgacha ozdira olishi, ximikat yoki gormon emasligi, organizmdagi ortiqcha yog'larni tozalashi, ayollarga va erkaklarga ham tavsiya etilishi, metabolizmni tezlashtirishi, yoshartirishi va tugagandan keyin qayta semirtirmasligi bilan ajralib turadi. Mahsulot sizni qiziqtirsa, kommentariyadagi manzil orqali buyurtma bering. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish bepul. To'lovni esa mahsulotni qo'lingizga olgandan so'ng amalga oshirasiz.